nazar ayla borun avvaldan oxir, bo'lib boshdan oyoq olimda zohir. Topildi oncha so'z kim komim erdi, quyildi oncha may kim jomim erdi. Budurlar chunki manzum ulg'usidir, quloq solg'onga ma'lum ulg'usidir. Chun Xoqonga Tangri berdi farzand, bo'lib ul hadya birla shodi xursand, jamoli birla ko'nglin aylabon xush, otin qo'ymoq sari bo'ldi raqamkash. Jamoldin ko'ringach farra shohi, bu fardin yoruvdi mahtoba mohi, qo'yib yuz himmatu iqboli davlat, hamul far soyasidin topdi ziynat, bu javohirlarga chun isnod topdi, murakkab aylagach Farhod topdi. Farhod, Farhod o'g'lim! Jahonda qolmadi ul yetmagan ilm, bilib tahqiqini kasb etmagan ilm. Bo'lib 10 yoshqa umrining mururi, 20 yoshcha qaddu jismi zo'ri. Qilichi zarbasi ollinda har mars, shigof andohki suvdin yer aro tarz. Hamun ilmi baland ovoza birla, bu yangliq zo'ri be andoza birla. O'zin abjad o'qur eldin tutib kam, dema donishki zo'ri dast ila ham, ne ishki soriki solib ko'z nahoni, nahonu oshkoro onglaboni. Ey shamdi farog'im, farog'i sham yo'q ravshan qarog'im, hadising lutfu yuz ming jondin ortuq, ne jon kim chashmai hayvondan ortuq. Vo ajab, bunchalar nafis. Xoqonim otajon, billur qutchani oching, undagi siru sinoatni bilmoq istayman. Yo'q, yo'q, buning iloji yo'q. Kaliti bizda emas. Otajon, jomu jamshid sinoatni bilmaguncha ko'nglim halovat topmas. Qutining kaliti keksa donishmandda, biroq unga eltadigan yo'l olis va xavfli. Men uddalayman. Farhod, murodingga yetguncha hali ko'p to'siqlarga duch kelasan. Birinchi to'siqda senga ajdarho hamla qiladi. Ikkinchi to'soqda sen ahraman dev bilan uchrashasan. Uchinchisi esa eng mushkuli, sen tubsiz jardan o'tishing kerak. O'sha to'siqdan ham o'tsang, seni kutayotgan donishmandni uchratasan. Erur ming yilki bo'lib ko'h sori, chekar men maqdamingning intizori. Yuzing ko'rdi ko'zim, alhamdulillah. Bobo, sen haqingda ko'p eshitgan men. Jomu Jamshid sirin bilmoq istayman. Burungi kuzgukim ashkingni sochdi, bu o'q oning tilsimin dog'i ochdi. Yonib mundin kechin shahriga yetkun, hamul kuzguni ko'rmak mayli etkun. Nekim kinda yozmish paykaroro, sanga yuzinda bo'lg'ay oshkoro.
Otajon, uzoq yo'llar chorlaydi meni. Oq fotiha bering. Endi uning siz dunyo men uchun ro'yo, u oftob kabi nurafshon, gullar kabi nafiz. O'sha yurt ahli mehnatdan tortadur jafo. Xalos etmak istaymen ulusni keltirib suv. Ilojim qancha? Istamasam da ketishingni ushlab ham qola olmayman. Men xalaskorim, sen kim bo'lursen? Mening ismim Shopur. Shopur, kel do'st tutinaylik. Umrimiz oxirgacha birga bo'laylik. Nechundir bu ranju ittiloingiz? Qachondandir falakdan bu baloingiz? Ariq qozmoq qilib durlar iroda, buyurmushlar bu xayli notavonga. Mashaqqatdan yigitni el qaridir, qozulmuş 2-300 qari yer. Ariq qazishga kelmagan bo'lsam-da, bu shorpeshonalarga yordam bermaslik nomardlik bo'lur. Ulusni girdida hayrat qilib lol, ravon xoro kesarg'a bog'ladi bel. Chumetin zarbidin aylab siteza, qotuq xoron aylab reza reza. Ki 3 yilda ne ish bitmiş sarosar, o'zi bir kunda qilmishdir baroqat. Bu alqomat Bahodir kim bo'ldi? Tangrimning o'zi bu mehmonni bizga ro'baro qilibdi. Oh, yo tangrim! Gulgun, to'xta! To'xtasang-chi! Yordam beringlar! Yordam bering! Nodir yigit ofoq ichinda, yagona charxi nili toq ichinda. Bu ish kim biz demay bunyod etibsen, bag'oyat ko'nglimizni shod etibsen. Jon parvar anfozingdan o'ldim,
uningdin umr ranjidin qutuldim. Meni g'urbat aro bechora etgan, diyor u mulkdin avora etgan. Kelibsiz Xusrav janoblar, elchilaringiz qanday xabar keltirdilar? Sening husning dorug'i shomga yetib tur. Senda Guliranoning xabari yetgach, mening bog'imda bulbul sasi eshitilmay qoldi. Bulbulga rahim etarsan deb senga sovchi bo'lib keldim, parivash. Shirin kalomingiz uchun minnatdorman, ammo to'y haqida o'ylashning payti emas. Mening qarorim shu. Kimda kim yurtimga suv keltirishga qodir bo'lsa, shu pahlavonga yor bo'lurman. Qoramas, ortimdan! Malikam, izin ber, yurtingga men suv keltiray. Ariq qazib, el ulusing shod aylay. G'azablangan xon Xisrav ming qo'shinlik lashkarini jangga chorladi. Ulug'xon, u yalangoyoq tog'da birgina qoyani ag'darsa bas, suv otilib, ariqlar to'lib oqa boshlaydi. Ana shunda sen malikadan mahrum bo'lasan. Ey! Suvsiz ariq misoli qilichsiz qon. Ular suvni yet tug'lab tushini ham ko'rmaydi. Qani boshla! Dog'da qoldirmagan. Oy, tun go'zali to'lin oy, menga yordam ber. Qani boshla. Xo'sh, qaysi daryodan kam? Ha? Ayorlik ham mas'ul ketmoqlikning bir yo'lidir. Ey Tangrim, Farhodga madad ber. Malika, sening xohishingni men bajardim. Mana darchadan qara. Daryo suvlari butun vodiy bo'ylab oqmoqda. Endi sen ham bergan badayda tur.
Karnayin surnaylar chalayin, yurtga jar solayin, toy xabarini barcha eshitsin! Ey Bahodir! Malikamizni qutqarishingiz kerak! Xisrov uni hiylaga aylantirdi! O'ziga cho'ri etdi meni Xisrov. Yurtimni makri ila mahv etdi Xisrov. Agar Farhod iloji bilsa qilsin, o'zimni o'ltirur meni yo'qsa bilsin. Ki ul yori ki mahrum erdimondin, tuyub erdim g'amida xasta jondin. Qani, qani. Salam. Sen shirin shunchalar oson taslim bo'ladi deb o'ylaganmiding? Vijdonimni, nomusimni sen zolim Xusrovga topshirgandan ko'ra, jonimni Tangriga topshirgayman. Yo'q, to'xtang malikam, unday qilmang. Bu Yovuz xon sizni aldadi. Bu hammasi uning nayranglari. Vodiyda suv yo'q, xonim. Sen yolg'onchi firibgarni deb qanchadan qancha insonlar jafo chekdi. Men sen ablahni o'ldirishdan sira ham afsus qilmayman. O'lim senga. Hali uchrashamiz sen bilan Farhod. Farhod. Shirin. Xon Xisrov ming kishilik lashkariga Shirin yurtiga bostirib kirishni amr etdi. Oy, agar Xisrov ersang xud bil bu so'zni. Emas ersang ham eshitkil bu so'zni. Bu jami begunoh qoni g'akirding. Sipohing o'z ilging bir laqirding. Desang bu nuqta ermas rost xosho, boqib haq suniyni qilg'il tamosho, ki boshdin uchqusidir mili xuding, bu tosh birlaki tekurdim duruding. Zamonlar o'tadi. Ne bahodirlarning davri unutiladi. Ammo Farhodning qahramonligi, Shirinning chin muhabbati ellarda doston bo'ladi.